2016 yil 2 sentyabrda Islom Karimov 78 yoshida vafot etgani rasman e'lon qilindi. Karimov qay holatda o'ldi? Prezident janozasiga qadar O'zbekiston qanday kunlarni boshdan kechirdi? Karimov o'limidan keyin nimalar o'zgardi? O'zbekistonni chorak asr davomida qattiqqo'llik bilan idora qilgan Islom Karimov vafoti xronikasi Ozodlikda. Bu haqda tayyorlagan maxsus lavhamizni tomosha qilish uchun 28 avgust kuni ozodlik.org hamda Ozodlikning Facebook, Odnoklassniki va YouTube sahifalarini kuzating.